5 savolga qaraydigan bo'lsak, qanday moddalar o'zgaruvchan tarkibli? Demak, bu nazariy savol. O'zgaruvchan tarkibli bo'lish uchun bu bertolitlar bo'lishi kerak. Past molekulyar xususiyatli moddalar bu o'zgarmas tarkibli, ya'ni molekulyar tuzilishli moddalar. Bu molekulyar. Molekulyar deb yozib qo'yaylik, molekulyar. Biz ya'ni nomolekulyar tanlashimiz kerak. Kristal panjara tugunda molekula saqlaydi. Bu ham molekulyar. Buni ham ola olmaymiz. C javob ham molekulyar. Ya'ni gaz simon moddalar molekulyarga kiradi deb mavzuda aytdik. Va yuqori molekulali moddalar va kristal panjarasi da atomlar tutgan moddalar bular o'zgaruvchan, ya'ni bertolitlar edi. Shu uchun D javobni olamiz. Javobimiz D.